Iye, usta, aqlingiz kirmabdi haliyam. Bular stikerini o'chirmasdan yana tashlab yuboryapsizmi? E, shogird, qo'ysangizchi, nima qilasiz? Shu besimni orqasida yana boshimni og'rityapsiz. Undan borib ishingizni qiling. Nima kerak bu? 1000 so'mdan bo'lsa ham kuniga qancha ishlatib yuboramiz, usta? Agar ishlatmasangiz, hammasini menga bering. Baribir расход larimiz ko'p. Ana, usta sheriklarimiz shu 1000 so'm, 1000 so'm qilib ham 1,5 million, 2 million pul yig'ib qo'yibdi, aka. Kamiga epa hozir ikki barobar bonus ball tushirib beryapti ekan, usta. Yana qanaqa? Ikki barobar ko'proq ba. Usta, misol uchun, mana shu mahsulotga oldin 2000dan bonus ball berilgan bo'lsa, hozir 4000dan berilyapti ekan. Keyin iyun oyidan shuna nima bo'libdi. Undan tashqari yana top 100 ta ustaga maxsus sovg'alari ham bor ekan. Kattalar, katta ustaga undan ishlatib turingizga bo'laver o'sha. E, isham qilasizlarmi sizlar? E, endi plyus kerak emas. Mana biz bonuslarimiz bor.